Endi har safar shunaqa kapsulalarda suv sotib olishingizga kerak yo'q. Sababi sizda zamonaviy suvni 10 ta bosqichda filtrlab beradigan va har doim issiq suv bilan ta'minlab beradigan kuler sotib olish imkoniyati bor. Kulerimiz 4 ta jo'mrak bilan jihozlangan. Oxirgi jo'mragidan har doim 100 gradusli issiq suv tushib turadi. Qolgan 3 tasidan 3 ta odam baravariga toza filtrlangan suvdan foydalanish imkoniyatiga ega. Hammasi haqqoniy bo'lishi uchun sizga suvni qattiqlik darajasini tekshirib ko'rsatamiz. Shahar suvi 112 qattiqlik darajasi. Bizani filtr apparatimizni tekshirganimizda suvni qattiqlik darajasi 0,11 ni tashkil qiladi. Kulerimizni filtrlari ko'mirli, achchiq toshli va minerallar bilan boyitilgan, yutumi ham juda ham yumshoq bo'ladi. O'zbekistonda yengillik bo'lgan zamonaviy kulerlarimiz hozirgi kunda sotuvda mavjud, lekin soni cheklangan. Agar sizlar suv tashishdan charchagan bo'lsangiz, zamonaviy mana shunaqa zo'r kulerlardan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, yetkazib berish, o'rnatish va servis xizmatlarimiz mavjud. Pastdagi raqamlarga murojaat qiling, mutaxassislarimizdan yana ham to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.